Endi shunday kirib chiqib turamiz endi. Граница bo'yidan kirib chiqib turamiz endi. Ha, u yoqqacha chopib yubordik, nima qilamiz endi? Ko'mamizmi, nima qilamiz? Ha, endi qayerga ildirib qo'ysam bo'laveradi. Endi shunday. Ha, qo'shnimiz bor, sotib oldik. Juda ham zo'r kishi. Границада turamizda, qo'shnimiz. Sotib oldi aka. Sotib oldi aka. Ana. Eshitmaydi-da. Sotib oldi aka. Ana. Eshitadi, yoqin boqirsang eshitiladi. Sotib oldi aka, ertaman sahordan nonushtaga keling, tog'o. Ne deysan? Oy. Et. Ertamanda sahordan nonushtaga keling, tog'o. Ha, ma'qul. Ana. Endi граница bo'yidan chinday sal ko'proq yelib ketdi. Insof qilaylik endi. Mana. Bir haftadan beri suv kelmaydi. Alo. Suv yo'q deydilar. Alo. Almaysan telefon. Uyga do'stlar keladi. Et solib qo'y. Ya. Voy, et solib qo'y deyman. Kechagi bugun свежий solish kerakda. Ne? Voy, salaver bo'lgan, go'vla salda. Go'rak, hem et jebey 2 kundan beri sovuqtab ketmay oldik. Go'rak solib qo'y, nima olib qo'ysin. Shashmay, nima qilib o'tiraylik. Qanday? Et yo'q bo'lsa so'yamiz-da. Kim so'yadi? O'zim bilan so'yaman. O'zim bilan so'yib yurmadim bile. Bir kunda 3 ta so'yib qo'yam kerak bo'lsa. Kishi qanchalik ko'p bo'lsa, o'shancha so'yiladi-da. Day. Ha, bu yoqda qo'shni, ana day, ana chalaman, qo'shni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotib aka, qalaysiz? Sog'liklaringiz tinchmi? Ha, yaxshi, xudoyim shukr. Yuribsiz, jiyanlar kattaryaptimi? Ha, yaxshi. Bayramlar bilan, bayramlar muborak bo'lsin. Ha, 31. Mamlakatingizda mustaqillik bayrami bilan chin qalb bilan tabriklayman. Seniki men tag'i. Rahmat. Yaxshi yuribsiz tag'i. Ha, yurasiz. Jiyanlar kattaryaptimi? Kelin ham yuribdimi? Ha, yaxshiroq. Ha, yaxshi yuribmiz. O'zing qanday? Biz ham yuribmiz tag'i, sekin shu dehqonchilik bilasiz. Bodring ekanmiz, pomidor ekanmiz. Bu yoqqa bizga Qirg'izistonga qachon kelding? Tushunmadim. Bizga Qirg'izistonga qachon kelding deyim, bayramdan kelding be? Ha, sizlar tomonga bormadim da hali. Qanday? O'zimiz tomonda yuribmiz da. Ha, kechirasiz tag'a, o'tib ketibmiz endi. Shunday o'tib turamiz. Qo'shnimiz tag'a. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribmisiz? Yaxshi yurasiz. Ya mana mal jayib, genendirek basib bunday qo'ylar jayib kelib, bir tug'anlar bilan сөйлешіп. Майрамдап жүріп қол бошабай қалды. Енді таға малны ham mol bo'lib qarasang, mol bo'ladi taға. Bo'lmasa bo'lmaydi. To'g'ri. Mol Malni qarash kerak-da. To'g'ri, to'g'ri gap. O'zi егемендүүлүк майрамы деп жүрүп, майрамдар қатар менен bir gün, bir juma майрамда. Силерде майрам өттү? Ha, bizda ham bayram o'tdi. Zo'r bo'ldi taға. Sizlarda ham demokratiya, ha? Yaxshi sizlarda ham. Bizde егемендүүлүк күчтүү да bizde. Америкада да bizde биздегидей эмес да, ачык. Nimaga? Каалаганыбызды айтабыз. Площадька чыгып туруп, президент кетсин деп коебуз. Ha, bizda ham shunaqa. Qaychi? Ha, sizlardagi bizda ham shunaqa. Biz ham площадька chiqib turib, Qirg'izistonda prezidenti ketsin deb baqiraveramiz, tog'a biz ham. Бирок ошентсе деле бизде эмес да баары. Бизде кененчилик, каалаганыңды кыласың. Туура гап, туура. Анан мына эгемендүүлүктө бизде көп нерсе өзгөрүптүр. Өкмөт айтты. Жыргап жашап атпыз кыскасы. Жакшы. Аябай. Силерде эмне өзгөрүүлөр болду? Энди бизде өзгөрүү эми көп болупту ага. Lekin o'zgarish sizlarda bo'lmayapti. Nega? Hech narsa qilmayapsizlar, nima qilyapsiz? Qanday hech narsa? Biz katta-katta zdaniyalarni, uylarni, domlarni qurib yubordik, tog'a. Sizlar hali ham indamay o'tiribsizlar. Qanday indamay o'tirasiz? Sizlar tomonni ko'rib, bular bir yoqqa ko'chib ketganmi deb qo'yaman. Ey qo'shni. Biz emni qo'ldan kelmay ayotgani uchun bir narsa qurbay aytadi deb o'ylab Biz katta-katta zdaniyalar quryapmiz, tog'a. Sizlar hali ham shu bo'yicha turibdi-yu. O'sha aytib atpayım, qo'ldan kelmagan uchun qurib aytadi deb atasizmi? Qo'l bo'shab aytadi, biz Rossiyani qurib berib atasiz-ku barini. Ha, to'g'ri. Bizda ustalar ko'p. Aqchamiz деле жетет. Бирок атайын курбай атабыз. Nimaga? Эми кошуналык катары бир секретин айтып коеюн. Биз тарыхты бузгубуз келбейт да. Мына ата бабаларыбыздан кандай келген болсо, ошол бойдон эчтекесине тийбей, бала бакырага өткөрүп келейин деп атабыз. Эчтекесине тийбейбиз. To'g'ri gap, tog'a, to'g'ri gap. Мына мисалы. Тарыхты бузсаң бузулуп калат. To'g'ri. Сен окуган мектеп кана? Мен o'qigan maktab qolmagan tag'a, 10 yil murda oldin maktabni buzib o'rniga katta qilib maktab, 5 etaj qilib maktab qurib qo'yganmiz tag'a. Tetdikmi? Ha, mana katta maktab. Eski maktab yo'q-ku. Mana ko'rdingmi? Surdirib yuborganmiz. Hozir qana mektebing desa tetin ko'rsatib o'tadi. Hech kim ishonmaydi tag'a, sen maktab ekan. Ko'rdingmi? Tarixing yo'q, sen yo'qotib berding. Ha, bizning tarix turadi. Ko'k maktabni ko'rdingmi tingina? Tag'a? Shu o'ydan turadi mana. Manami? Ana maktab, ko'k maktab. Ha, shu maktabmi? Ha. Men uni samoxona deb yuribman, tog'a. Qayda samoxona? Maktab. Mana o'sha yerga atam o'qigan, men o'qim, mening baldarim o'sha yerga o'qiydi. Mana dadang soqqa ketyaptimi mana? O'qishga ketyaptimi? Muallim. Ha, domla. Ha. Ala o'sha ko'k maktabning buyog'idagi buzilgan nima turadi-ku, duval. Ha, eski deval turibdi. O'shol cho'ng atam o'qigan. Ko'rdingmi? Tarix. Mana biz ko'rsata olamiz. Mana deysiz. Ha, ko'rsatasizlar. Ha, tarixda ko'rsatsang, endi o'rnida turadi. Tog'a manaqada yana bir gap. Buna O'shqa raza katta ko'pir quryapti. Aha. Ha, shu nima bo'ldi? To'xtab qoldi-yu shu. Bo'ldimi? Qoladi mana shu bo'yicha. Yo'q, al. Bir shaharning boshchisini qo'yib qo'ysak, bir balani Melis degan bala. Tarixda o'qiganimiz o'xshaydi. Жакшынакай тарых болуп турганы мени бузуп салбадыбы? Сонун болчу дагы. Кулайын деп, жерлер чуңкур болуп, эм кулайын деген сон тарыхты бузуп салды да бала. Анан элдер жини келди дагы жумуштан кетирип салды. Тарыхты бузду да. Ha shu ko'prik tushib ketganda nima bo'lasdi tag'a? Tushib ketganda сон тарых болмокто. Nimaga? Chet mamlakatdan kelganlarga aytmoqmiz. Мына көпүрөнүн алдында Алтоо калып кетти деп айтмакпыз. Ha. Биз ошондой жерге эстелик тургузуп коебуз сразу. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, 2 yil oldin Qorasuv tushib ketgan to'la juda ham katta tarix bo'pti-da. Tushib ketdi-yu bitta to'lat. Ошону байкабай калдык да. Ошо тарыхты жоготуп алдык. Эгер ошо түшүп кетерин билгенде мурдалеп деп бир нерсе менен тиреп болсо да алып калмакпыз. Эми неме болуп калды? Ha, yaxshi. Endi tog'a, sizda bir gapim bor edi. Ha. Mana shu siz turgan joy necha yildan beri turibdi-da. Jerbi? Hali hech narsa ekmadinglar ham, qurmadinglar ham. Mana shu yerda so'ray dedimmi tog'a sizdan? Qanday eshitigi? Жөн эле турат деп атасың. Ha. Кызыкка турчу нар. Нар. Мына мен бу жерге мындай жамбаштап жатам. Тетиги жерде туруп, тетиги жерден кетмен чапчы. Ошону карап жатышым керек да мындай. Кыргыз өзү ошондон рахат алат да. Tog'a, unaqa bo'ladigan bo'lsa, mana men tomonga Yerdan kun tegyapti, ko'ryapsizmi? Aha. Mana chindan mana yildirib qo'yaylik. Mana. Kunni to'satdi ko'lagada. Shapadada yotasiz tag'a. Чын эле? Mana. Ушул оюма келбептир. Мурда эле ушинтип көлөкөлөтүп койсом болмок экен. Zo'r tag'a. Endi manaqa tag'a. Gap-gapi mana shu siz turgan joydan bir 2 metr joy bersangiz juda ham zo'r bo'lardi tag'a. Nega? O'sha yerga tormoz ekardim. Siz jo'ralar bilan kelar edingiz. Jo'ralar bilan kelganda mana shu tormozlardan zo'r-zo'ridan so'yib berardim tag'a. Do'stlarim. Jo'ralar bilan kelganda biz tomonga qarab, "Husanboy!" deydi, tog'a labbay deb. Husanboydan to'liq ham aytmaysiz tag'a. Yarim gapingizdan tushunaman. Men tomonga qarab, "Xu" deysiz. Bo'ldi. Hammasi tayyor bo'ladi tag'a. Yaxshi ekan. Ashara 2 metr yilib bering tag'a, zo'r bo'ladi. Bunday qiladi. Men do'stlar bilan kelib жатқанда, men seni xizmatchim deb qo'yaman. Ya bo'ldi tag'a. Siz hurmatda va biz xizmatda tag'a. Ha, bo'ldi. Ishni qilamiz. Men jatib olib, "Hu" deganda olib ket, darvozadan olib ket. Bo'ldi tag'a. Xu deysiz, tushunamiz. Bo'ldi. Mana darvoza ekkanga mana yer. Mana. Zo'r bo'ldi tag'a. Lekin mana qada tag'a. Bu dasturxonda tarvuz o'zi yolg'iz tursa juda ham xunuk ko'rinadi tag'a. Tarvuzning yanida qovun bo'lmasa bo'lmaydi tag'a. Qovun bor. Mana shu tarvuzni qovun bilan tarvuz mana shunaqa turish kerak-da. Qovun bilan tarvuzni Hasan Husan singari turish kerak. Mana shunaqa. Egiz deding, ha? Lekin yana jinday jilib bersangiz tag'a, qovun ekardi, zo'r bo'lasiz tag'a. Nima deysiz shu gapga? Chinim, dasturxon go'rk-to'rak bo'ladi-da. Bunani sal kattaroq yilib berasiz tag'a. Nega? Lekin qovunni manaqa turasidan ekanman, qovun manaqa o'sadi-yu, bilasiz. Ha. Ashqa jinday kattaroq yilib bering tag'a. Mayli, bunday biraz. Baraka toping, tag'a, baraka toping, kam bo'lmang. Suv otsangiz nam bo'lmang deydi tag'a. Endi tag'a manaqa. Jo'ralar bilan kelganda osh yeysizlar, to'g'rimi? Ha. Osh yegan paytda oshni ustida shakarab bo'lmasa bo'lmaydi tag'a. Pomidor shakarab. Mana shu yerdan jinda yana jilib bersangiz. Pomidor ekasdim tag'a. Buni shu oshni tayyorlab, pomidordan to'g'irlab, piyozdan mayda to'g'irlab tag'a. Shakarafni qilib oshni ustiga bosib berasiz tag'a. Ana shakarafni bosgandan keyin menikini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz bo'lasiz tag'a. Жақ. Ай, сарт алдап атасың, а? Жақ, болбойт. Қой. Nimaga? Болбойт. Бияка мен мындай қой жайышым керек, бала акрам менен кичине кенен басып жүрүшүм керек да. Болбойт. Аны мен помидор базардан сатып алам. Endi pomidorda ар бир нерсенин өзүнүн орду болот, өзүнүн баасы болот дегенде жөн эле турган жерден мына бердим 2 метр. Balli. To'g'ri gapirasiz tog'a. Har narsaning o'zining bahosi bo'ladi tog'a. To'g'ri gap mana. O'zining bahosi bo'ladi. Ha shu yerni pulini solib kelganmiz tog'a mana. Rubl bo'yicha mana ko'ring. Bir pachka tog'a. Mana shu pulni olib bir katta taltayib qo'ying tog'a. Bitta taltayib qo'ying. Mana pulini beramiz tog'a. Tog'a. Pulini beramiz. Bitta taltayib qo'ying tog'a mana shu. Bitta zo'r taltayib qo'ying, kattaroq taltayib qo'ying. Mayli o'lib ketsin, mana Anaki. Mana tog'a, mana shuni mana. Mana shu yerga yildiramizda tog'a. Bo'ldi. Mana zo'r bo'ldi. Endi lekin tog'a to'y qilayin deyapman men. Endi mana o'zingizlardan ham bor-da bir pachka. Yana bitta taltayib qo'yman shunga. Ha, bo'ldi, ham kechgina taltayib. Taltayib qo'ying. Qo'y. Tog'a. Tog'ajon. Tog'a. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Mayli, o'lib ham ketsin ekan. Baraka toping. Mana jeda tush. Yana jinday jilib qo'ying tog'a, jinday. Ana. Mana tog'a. Mana endi Zo'r ish bo'ldi mana aka tog'a. Mana. Mana pulni olasiz. Zo'r bo'ldi tog'a mana shu. Ha, bo'ldi. Em bo'ldi, bu yog'i. Qovun tarvuzni ekamiz tog'a. Ha, bu yog'i ozroq bo'lib qoldi, em kichkina bu yoq. Nima qilaylik, ari beri bosaylik. Bo'pti em. Yaxshi bo'ldi. Ishlaring yaxshi bo'lsin. Men to'y qilyaptim ele. Az bu yoqda do'stlarimni chaqirib, bu yoqdan Hasanni chaqirib kelayin dag'i. Tog'a. Lekin granitsadan o'tgan bo'lmaydi tog'a. Unaqa qilmang tog'a. Hasan Yo'q, tog'a, qo'y. Bizni soldatlar otishib yuboradi. Qo'y. Nima qilasiz tog'a? Nima kerak bor shuncha holvan, nima kerak bor sizga? Yuravering o'zi tomon. Hasanni chaqirib kelayin deb qo'yim. Hasan har kuni to'yda yuribdi tog'a. Yuravering, o'zingiz to'yni qilavering. Nima qilasiz o'tib? Bo'l, bas bor biri. Qanaqa gapga tushunmagan dumboqsan. Chopib yuboraman ketmon bilan, deb padaringga la'nat. Soldatlar bu otishib yuboradi tog'a. Qo'y tog'a. O'ko'z, gapni ko'paytirmang. Qo'shni o'zi. Tog'a, bu yerni men pulga sotib olganman tog'a. Pul ketgan buga. Qo'ying tog'a, unaqa. Pul. Mana mana pulim. Al. Tur, men Hasan chaqirib kelayin nima. Tog'a. Bu yer buncha pul turmaydi. Juda ham qimmat turadi yer. Qanday qimmat turadi? Men hozir Ya, bo'lmaydi tog'a. Qo'shasiz yana. Yana qo'shing. Yana qo'shasiz. Men bu deb qo'y, men kishini mana bo'pti men. Bu o'zimizni pullari tog'a. Yana qo'shasiz, o'zingizdan qo'shasiz tog'a. Ha, bu pulga bo'lmaydi. Bo'pti mana, yashilman. Al, men. Ana, mana tog'a. Endi o'zingizga keldingiz tog'a, mana. Mana. Bo'ldi, qo'yavering. Pulni olamizda endi mana qilasiz tog'a. Mana shu yerdan mana nechka yo'l turibdi-yu. Ana shu yerdan yo'l beraman tog'a. Ana shu yer bilan bitta borib kelib olasiz. Lekin keyin o't, lekin narigi tomoniga ehtiyot bo'ling. Narigi tomoni Tojikiston. Tojiki medidan pajrat emas, Astarayda olib kirib ketadi. Ha. O'sha yerdanmi? Ha, ana shu yerdan. Bu bu yog'i jar. Ha, shu jorni qiri bilan yuraverasiz tog'a. Aqiri bundan chet, men buni eshakni jo'lmayman, bo'lsa ketaymi men. Ha, bali. Ana. Eshak bo'lmasang ashuncha yerda sotolmiding? Eshak ham orqondalgan yeriga molni keltirmasdan tepadi-yu. Eshak qilmaganni qilding-ku. Ash eshakka o'xshab ash yerda yuraver, yetim. Qo'shna. Suylashaylik, qo'shna.